Men Robinson Land Cruiser baxtsız hodisa tufayli avariyaga uchrab, kimsasiz orolga tushib qoldi. Bu yerda mendan boshqa hech qanday jonzot yashamas edi. Yillar o'tib, bu kimsasiz orollarda qolib ketaman deb hech ham o'ylamagan edim. Bu yerda ochlikda, suvsizlikda yashadim. Bir kuni ochlikdan o'lay deganimda yonimda Hamroqim Jumaboy kelib qoldi. Jumaboy. Makaldo. Buni qayerdan olding Jumaboy? Kema keldi. Shaharga ketayotgan ekan. Qornimiz och desam, shuni tashab ketdi. Maladest Jumaboy. Jumaboy zo'rmi? Jumaboy zo'r. Jumaboy kurtoymi? Kurtoy. Shu Jumaboy turib-turib tepyapti-da. Shu sani bir so'kaymi yoki bir so'kayma? Nimaga? Ha nimaga? Kema o'z oyog'i bilan kelibdi. Shahargacha olib tashladi desang o'ylasanmi? Robinson, ovqat so'radim, olib borib tashla deyishga xijolat bo'ldim. Madaniyatsizlikka kiradi-ku. Shu sanga madaniyatni o'rgatguncha bezlikni o'rgatmaymanmi? Ah, makaldoni olsan, qaynagan suv so'ramaysanmi? Bir onangni deb so'kim keladi, onang ham yo'qda sani. Robinson. Ha, onang. Ona degani nima degani? Film tugadi.